Hurmatli birodarlar, chorva ishqibozlari. Xo'p, universal дробилка larimizni bitta bitta tanishtirib qo'yamiz. Xo'p, bu tarafdan boshlaymiz mana. 3,5 kilovat, 3 qavatli pichoqli дробилка larimiz bor. 2 million so'mdan. Xo'p, 6,5 kilovatlik 26 talik pichoqli дробилка larimiz bor. 2 million 300 ming so'mdan. Xo'p, xuddi shuni заводской маховик lari, motori ham yaxshiroqlari bor. Bular 2 million 700 ming so'mdan. Mana yerda original 100% mislik 6,5 kilovatli дробилка larimiz, pichoqlari заводской маховик, 30 talik qizil segment. Bular 3 million so'm narxi. Bu tarafda xuddi o'sha mis motorligimizni undan ham kattarog'i, originali bu ham. Bunda ham 30 talik заводской маховик, 3 million 500 ming so'm. Materiallari trubadan bo'lgan, вообще qalin materiallar. Mana bu tarafda ko'rsatib qo'yamiz. Mana yerda bitmaganini ham ko'rsatib qo'yamiz. 1 santimetr qalinlikda bular. Xo'p, bu ham bitadigan bo'lsa 2 million 300 ming so'mlik дробилка bo'ladi. Shularga ham 1 santimetrlik qalin truba, taklari qalin lis, shunaqalari qo'yiladi. Mana bu truba ham 1 santimetrlik qalinlikda. Bu bitsa 3 million so'mlik дробилка bo'ladi. Bular ham полный, mana og'zi kattadan, o'zini enicha keladi. Bemalol bitmagan variantini ko'rsataveramiz. Bizda bunaqa yashiradigan narsa yo'q, chunki hamma ishimiz четкий. Bu tarafda ham ko'rsatib qo'yamiz. Bu ham boshqa fason mana. Bu ham 1 santimetrlik truba. Xo'p. Bu ham xuddi shunaqa. Bu tarafda ham ko'rsatamiz mana. 2 million 500 lik дробилка ni ham materiali. Полный taklarigacha qalin lis ishlatiladi. Motorlar o'ta четкий motordan. 6,5 kilovatlik. Bu ham mana 2 million 300 lik. Dom maydalaydigan дробилка miz bor, 3 million 100 ming so'm. Bu ham original mis motorda. Faqat dom maydalaydi. Soatiga taxminan 500-600 kilo dom maydalaydi. Buni ko'rsatmayapmiz. Mana bu yerda 15 kilovatlik katta дробилка miz bor. Videoga sig'may ham qolyapti. Yarmini bitta, yarmini bitta olaman ekan. Xullas 15 million so'm buning narxi. Xo'p, bu yerda granulyatorlarimiz bor. Granulyatorlarimiz 180 talik, 220. Xo'p, soatiga 70-80 kilo atrofida granula chiqaradi mana. Mana shular shundan chiqqan. O'ta go'zal. Motorlar 8 kilovatli, bular ham original katta motorda. Xo'p, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, chorvaga bog'liq apparatlar kerak bo'lsa, sразу aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekiston bo'yicha yetkazib beraveramiz. Ha, Mahmudjon.